Bring it back. Salam dostlar, kanalımıza hoş gelipsiniz. Maşinamda oynasın getirip vermenler. Kırbop gitken, vaktim olmayıp yudurşuya. Çünkü her dayım işliyim. Ben hazırım işten çıkıp, aeroportka gideyim. Ben otonom geldi. Ben hayat bir yıldan ki bana kuruş yapıyoruz. Doğrusu kurmakam ki bir yıl oldu. Ben ağzı keli yaptı. Yenge ilde bir gün aşağılayımız ki daha olsa. Ağzı aeroportka gideyim evlerde alışkı. Bilmem dostlar, belkem prankem bu kadardı. Ne madde uyuyuzlar? Kometki ideyaların yazınlar, belkem prankem kılarım ben dedem ayağımdır. Görüyoruz, öyle bir görüş gerek. Şimdi yakalıp azı gideyim ben, King'e kadırda görüşeceğimiz. Bana dostlar, yetip geldim. Ah, nasılsınız? Yaşınız, yaşı yuvarlanmış. Ah, yaşınız, yaşı yuvarlanmış mı? Zor ki, hamle, salam etmişsin vlogumda. Salam, hamle. Qanday bo'ldi? Mana do'stlar, kadr o'zgardi. Sababi o'sha kelganlarimizga 2 kun bo'lyapti. Mana ayam, mana dadam. Bizlar hozir 5 paydamiz. Ayam tug'ilgan kuni bo'ldi. Kecha bo'lgandi. Endi hozir sovg'a olishga keldik. Telefon olmoqchiman, Galaxy 10 mi, bilmam, yangisidan. Sababi iPhone ishlata olmaydi. Galaxy ishlatadi ayam. Ko'rmagan yo'qmi? Aytib ber, qimmatrog'idan ko'rangiz ham yo'q deyapti. Bo'lami shoya? Galaxy 10 mi shu? Qalay bu? Bu kichkina emasmi, kattarog'ini olmaysizmi mana bundan? Ha? Aytay, Note 10 bor ekan do'stlar. Sizlarga narxlar bilan kelishtirib o'taman. $700 bor ekan Note 10. Mana. Abi $700 ekan. Ko'rsatganlaringizda. Yana 1000. Baxamo 1900 va 2000 dollar ekan mana. Qaranglar rangini. Bu Galaxy Fold ekan. Galaxy 10 Note 10 Plus 2000 dollar ekan. Vau. Qaysini olasiz ya? Telefon olasizmi? Telefon olasiz. Masa boshqa narsa tanlang. Farqi yo'q. Ketdi. Televizor olaman derdim. Mana do'stlar, biz hozir 5 paydan chiqdik. Chunki telefon kerak emas ekan. Endi qayga boramiz? Hello, magazinga ham boramiz hozir. Bir rasmiy stupochka olib beraman. Telefonim kerak bor, telefonim kerak emas ekan endi. Bo'lib ketamiz hozir va pishib. Bizda ob-havo zo'r bo'lyapti hozir. Dekabr kuni, dekabr oyida bizga qor ham yo'q, yomg'ir ham yo'q, quyosh chiqib ketgan. Shunaqa do'stlar, yangi yilda ham video qilaman, videolar ko'paytirishga ham harakat qilaman. 2020 yil kutib qoling. Do'stlar, Volga keldik, har doim Volga. Sizni birinchi kelishingiz, ha? Sizni birinchi kelishingiz, ha? Dadamni birinchi kelishi bu Volga. Taqinchoqlar joyiga keldik. Har xil tillo, brilliant, shunaqa narsalar sotadi. Ko'ramiz. Do'stlar, mana molda ko'rinishi o'zgarilgan. Qaranglar, mana bu yerda katta archa ham bezatilgan. Hozir K Jewelry degan joydan chiqdik. Yaxta ham yaxshi yo'q ekan. Endi pastda ham yana bor, tilla magazin, o'sha yerga boramiz. Amerikan stilat yo'qmi? Rossiyaga tilla taqadi, o'shaning uchun amerikanski yo'qmi ekan. Mana do'stlar, aylanib yurib charchab ketdik. Ayamga hech qaysi taqimchoq yoqmadi. Hozirchalik Gucci duxra berdim. Yaqinda New Yorkga boradi aylanishga. O'sha yerda New Yorkda tilla sipochka olib beraman. Sababi yerdagilar yoqmabdi. Hozircha Gucci olib berdim. Yoqdimi? Endi biz chiqib ketyapmiz. Mana do'stlar, to'g'risida bu vapshe boshqa kadr. Ertaga yangi lan. Kecha sochin oldirdi. Bor, salom berasan. Assalomu alaykum. Do'stlar, ertaga yangi yil bizlarda kadrni sirasi o'zgartirib yubordim. To'g'risi, hozir biz yangi yilga jiyanlarimga sovg'a olib ishga kelganmiz. Hozir ayamga, dadamga, jiyanlarimga narsa olamiz. Shu arada do'stlar, Nyu-Yorkdan opam kelibdi. Salom. Salom. Qaraysizlar?
Opam kelgan tanishlar to'yi bo'ladi. To'yga sizlarni taklif qilaman. Sizlarda yo'qmi do'stlar? Kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman do'stlar. Sen ham tabriklaysanmi? Tabrik. Kimni tabriklaysan? Hammani tabriklayman. Xo'p. Aytgancha uzr do'stlar, bu video yangi yildan keyin chiqadi. Chiqadi. Chunki yangi yildan o'tib ketgan yangi yillaring yo'q. O'tgan emas, dedik, o'sha yangi yil kirib kelgan. Mana, do'stlar, o'tib ketgan yangilik. O'tgan yangiliklaring bilan tabriklayman. Bosh 2020 da qo'yasan? 2020 qo'yamanmi? Yo'q, yangi yil bayram bilan demoqchiman-da. Mana, o'tib ketgan, do'stlar, o'tgan yangi yil kuni tabriklolmaganim uchun uzr. Do'stlar, o'tgan yangilik qani ayta, sen aytta. Sen aytta. O'tgan yangilik yangi yil bayrami. Yangilik bayrami. Qaroch aytolmayapman, bo'pti qaroch. Mana do'stlar, yurib-yurib, bu mena Ulug'bek jiyanlarimga Jordan krossovka oldim. Ochayotganda ko'rasizlar, ya'ni ochishini ham, reaksiyasini ham ozgina vlog qilaman, menimcha. O'shanda ko'rsatib o'taman. To'g'rimi yo'qmi? Shuna qilib do'stlar, endi molni ham to'g'risi yopilyapti. Mana hamma joyni ko'rtirgan narsa yopilib ketyapti. Soat ham o'sha 9 bo'ldi. Yopilyapti. Endi asa chiqib ketamiz. Do'stlar, bizada ham qoruncha yo'q to'g'risi. Faqat sizlar aytmanglar, bizada qor yo'q deb. Mana bizada ham umuman qor yo'q. Faqat shamol bor. Mashina qayga qo'ygan? Mana o'zi esimdan chiqib ketdi, to'g'risi. Aytsam borku. Shunaqa dastlar hozir bir ikki narsa oldim. Ayamga, dadamga ikkita jiyanlarimga oldim. Mana do'stlar, hozir mana bunaqa narsalar olishga keldik, chunki o'raymiz sovg'alarda ko'rmaslik uchun. Mana bunaqa narsa, hamma shunday qilamiz. Endi yangi yilga boshqacha bo'laveradi. Shunaqa do'stlar, yangi yildan yaxshi o'tyapti degan umiddaman. To'g'risi aytsam do'stlar, hozir videoga qaram, umuman ovoz yozmabdi. O'shaning uchun sizlarga qisqa qilib montaj bilan, musiqa bilan ko'rsatib o'raman. Sovg'ani yopdim, yana mana bu yerda turibdi. O'shani ochganini, reaksiyasini ko'rmoqchisizlar, ya'ni butun meni yangi yilimda ko'rmoqchisizlar, ertaga shu kanalimga qaytib kelinglar. Bekvlog kanalida, ya'ni o'zimning kanalimda yangi yilda videosini qo'yaman. Jiyanlarim ochganini, ya'ni reaksiyasini olaman va yangi yil bayram oilaviy hammasini videoga olaman va sizlarga qo'yaman. O'shaning uchun do'stlar, ertaga qaytib Yeah. Shunday qilib do'stlar, agar sizlarga yoqqan bo'lsa, har doimgidek like bosib, obuna bo'lishni unutmangizlar. Sizlar bilan kamina Big Vlogs bo'ldi. Xayr. We wanna ball and get lost.